eritmalar yigirma sakkizinchi test o'zbekcha to'plamda yigirma to'qqizinchi test ruscha to'plamda metal bromidni kislotali muhitda bromgacha to'liq okislash uchun nol ikki mol taqsim litrli kaliy permaganat eritmasidan uch yuz milllitr sarflandi xuddi shunday miqdorda metal bromidni kislotali muhitda bromgacha to'liq okislash uchun nol ikki mol taqsim litr kaliy bixromat eritmasidan qancha milllitr talab etiladi ho'p metal bromidi bor ekan valentligi ham aytilmagan metalni bromgacha to'liq oksidlar uchun kaliy permanganat demak kali marganets o to'rt kaliy permanganat marganets o to'rt demak kislotali muhitda ekan kislotali muhitda aytaylik biron bir kislota masalan sulfat kislota reaksiyada nima hosil bo'ladi metal sulfat albatta metal sulfat kaliy sulfat kaliy sulfat marganet sulfat plyus brom demak va suv hosil bo'ladi demak 300 ml milllitr sarflanibdi mana kaliper bu kalipermanganatdan permanganatdan uch yuz mill degani bu nol uch litr degani va nol ikki mol taqsim litr konsentratsiyali ekan nol butun nol olti mol bo'ladi kalipermanganat endi kalipermanganat permanganat plyus yetti okizlanish darajasidan plyus ikkiga o'tyapti beshta elektron bilan ya'ni buni gramm ekivalentini topish uchun beshga ko'paytirishim kerak 0,3 butun uch gramm ekvivalent ushbu moddadan ishtirok etgan reaksiyada va metal biramiddan ham xuddi shuncha ishtirok etishi kerak nol butun uch gramm ekvivalent endi xuddi shunday miqdordagi metall baramidni kislotali muhitda birongacha to'liq okslash uchun nol ikki nol kaliydixramat yeritmasidan qancha talab etiladi metal baramidni kislotali muhitda birongacha to'liq oksuslash uchun deyapti va xuddi shunday miqdordagi metall biramidni kislotali muhitda ikkalasi ham kislotali alay... kaliy dixromat eritmasidan qancha talab etiladi bu yerda endi kislotalik muhitda xuddi shu metal bromid faqat kaliy bixromat ekan nol, 3, a, bolushu, nol bi 2, 2, berde, bolada, uch xuddi shu bo'lishi uchun nol uch gram ekivalent bo'lishi kerak kaliy bixromat ham kaliy ikki xrom ikki o yetti endi bu yerda hosil bo'ladi xrom uch sulfat kislotali muhitda demak plyus olti ovslanish darajasida bu yerda ikkita demak xrom bor plyus o'n ikki bo'ladi 3 ga o'tadi ikkita xrom demak 6 olti ya'ni dan 6 ga o'tsa 6 ta elektron bo'ladi demak ni ko'paytirsam nechiga nechiga ko'paytirsam 0.3 chiqadi albatta 0.05 ga. 0,05 butun nol besh bo'lishi kerak demak moli kalibixromad nol butun mol bo'lishi kerak nol ikki mol, mol taqsim litrlik demak konsentratsiyasi bor buni nol butun nol beshni bo'lsam noma'lum litrga bu yerda chiqishi kerak nol mol taqsim litr demak bu bo'lishi kerak 0,25. 0,05. yigirma besh nol butun bu yerdan chiqadi 0,2. ya'ni x 0,25 ga teng bo'lsa 250 ml ellik bo'lishi kerak degan javob b variant bunday ishlasa ham bo'lardi buni x barobar 0,05 bo'lingan 0,2 va bu yerdan chiqadi 0,25. shundan topolsa ham bo'lardi 0,25 butun litr degani 250 ml degani